oxiratning dunyodan afzalligi. Islom ruh bilan jasad orasida o'rtacha yo'l tutib, ikkovlariga teng darajada qarash bilan birga tark qilgan emas. Balki Allohning hikmati taqozosi bilan Islom ilm va tabiat qonunlariga asosan bino qilingan. Ilm aytadiki, sog' tanda sog' aql. Ruhiy taraqqiyot tananing ko'p hojatlaridan mahrum qilinishi orqali hosil bo'lmaydi. Balki o'sha jihatlarni o'rtacha holda qondirish lozim. Shu bilan birga Qur'on ta'kidlab o'tadiki, oxirat hayoti bu dunyo hayotidan yaxshidir. Har bir musulmonning ko'zlagan maqsadi ruhiy kamolatga erishishdir. Shuning uchun Alloh odamlarni oxiratga yaxshi ishlar bilan tayyorgarlik ko'rmay, bu dunyo hayotiga berilib ketishdan qaytaradi. Bu haqida Hud surasida shunday deyiladi. Man kana yuridul hayatad dunya va zinataha nuwaffi ilayhim a'malahum fima hum fiha la yubkhasun. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. Kimki bu dunyo hayotini va uning zinatini xohlasa, bu boradagi amallarining samarasini to'liq berurmiz. Ular bunda kamsitilmaslar. Ana o'shalarga oxiratda do'zax olovidan boshqa hech vaqo yo'qdir. Bu dunyoda qilgan ishlari habato bo'ldi va qilgan amallari botil bo'ldi. Alloh taolo o'ziga yaqin bandalarini shunday sifatlaydi. Va qila lillazina taqo maza anzala robbukum qalu khayra. للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. نهل سورس دقي بو آيات معناس وتقوى قلقن لرغة رب انجز نمان النازر قلد ديل ده ولر يخسنك نه ددرر. Chiroyli amallar qilganlar uchun bu dunyoda chiroyli mukofot bordir. Albatta oxirat diyori yaxshiroqdir. Robbilarining diyori naqadar yaxshidir. Qur'oni Karimda oxiratning bu dunyodan afzalligini turli oyatlarda aytib o'tilgan. Misol uchun Ankabut surasida shunday deyiladi. وَمَا هَذِهِ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا إِلَّا لَهْوٌ وَلَعِبٌ وَإِنَّ الدَّارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Bu dunyo hayoti faqat o'yin kulgidan iboratdir. Agar bilsalar, oxirat diyori ana o'sha haqiqiy hayotdir. Bu haqida Anfal surasida aytiladi. تُرِيدُونَ عَرَضَ الدُّنْيَا وَاللَّهُ يُرِيدُ الْآخِرَا. Sizler dünyanın ötkinçi matahını istersizler. Allah ise ahiretini ister. Bu dünya hayatıdan afzal, ahiret hayatı barligiga işanış, dünyada musibet yetken, azabda kalgan kişiler kongrini tinçlendiredi. Şunindik, bu etiqat, mu'minlar hayotida noumidlik, muvaffaqiyatsizlik sodir bo'lgan damlarda ularni yangi ruhiy quvvat bilan quvvatlantirib, bu musibatlarga nisbatan bardoshli bo'lishga chorlaydi.